Qanday qilib husnbuzardan ilk martada yoq umuman qutulish mumkin? Har bir inson teri turidan qat'iy nazar bu muammoga duch kelgan. Husnbuzar ulardan qutulish imkonsizdek tuyuladi. Bugungi kunda ushbu muammoni yengishga yordam beradigan maxsus protseduralar mavjud. Lekin ma'lum alternativ usullar bormi? Sizga 5 daqiqada yuzingizni husnbuzarlardan butunlay tozalashga yordam beradigan samarali usullar haqida gapirib beramiz. Siz yuzingizda qora nuqta nima uchun, qanday paydo bo'lishini va ulardan xalos bo'lishga nima yordam berishini bilishni xohlaysiz. Keling, birgalikda buni aniqlaymiz. Husnbuzar bu komedonning bir turi. Ular teringizdagi mitti ko'rinmas teshiklar o'lik hujayralar bilan to'lib qolganda paydo bo'ladi. Kislorod bilan reaksiyaga kirishishi tufayli ular qora rangga aylanadi va ko'rinarli bo'lib qoladi. Yangi qora nuqtalar aynan shunday paydo bo'ladi. Husnbuzarlarga turli omillar sabab bo'lishi mumkin. Ular odatda tanada ko'plab gormonal o'zgarishlar sodir bo'lganda, balog'at yoshida paydo bo'ladi. Hays, homiladorlik, stress, terlash, spirtli ichimliklar, kofein va hatto chekish ham uning sababchisi bo'lishi mumkin. Ha, chekishni tashlashning yana bir ajoyib sababi shunda. Agar siz hali ham undan qutulmagan bo'lsangiz, yuzingizni noto'g'ri tozalash va shu bilan birga tarkibida yog' ko'p bo'lgan narsalardan foydalanish husnbuzarlarni keltirib chiqarishga sabab bo'lishini unutmang. Bu muammoning yana bir muhim jihati mavjud. Ba'zan siz husnbuzar deb ataydigan narsa aslida unda emas. Keling, buni yaxshiroq tushuntiramiz. Agar diqqat bilan qarasangiz, burunda husnbuzarga o'xshash mayda nuqtalarni ko'rasiz. Aslida bu teri yuzasida chiqadigan yog' bilan to'la sporalarning xiralashgan filamentidir. Shuning uchun ularni husnbuzar bilan adashtirmang. Uning husnbuzar bilan aloqasi yo'q. Ular odatda och kulrang va silliqdir. Husnbuzar esa kattaroq va bo'rtiqlarga o'xshash bo'ladi. Nazariya yetarli bo'ldi. Endi esa keling, muammoni hal qilishga yordam beradigan usullarga o'tamiz. Ehtimol siz allaqachon bilganingizdek, husnbuzar yonoqlarda, iyaklarda va hatto lablar atrofida paydo bo'lishi mumkin. Lekin ko'pincha ular burunda ko'rinish beradi. Videoyimizda bu haqida batafsil aytib beramiz. Burun komedonlarini tozalashning eng samarali usullaridan biri limon va dengiz tuzini o'z tarkibiga olgan tezkor niqobdir. Qalam oling va ushbu oddiy retseptni yozib qo'ying. Avvalo sizga 1 osh qoshiq dengiz tuzi, yarim choy qoshiq limon sharbati va 1 osh qoshiq suv kerak bo'ladi. Ushbu ingredientlarning barchasini birga aralashtiring va muammoli joylarga 2-3 daqiqa davomida surting. Bu aralashmani aylana harakatda surtgan yaxshi. Shunday qilib, siz uni teringizga to'g'ri yo'naltirasiz. Keyin niqobni 10 yoki 15 daqiqa davomida quriting va birinchi bor yuzingizni iliq suv bilan, keyin teshiklarni yopish uchun sovuq suv bilan yuving. Ushbu amaliyotdan keyin namlovchi vositani qo'llashni unutmang. Bu niqobni haftada bir marta sinab ko'ring. Natijalar sizni hayratda qoldiradi. Limon husnbuzarga qarshi eng samarali vositalardan biri bo'lib, deyarli har doim niqoblar va skrablar tarkibiga kiradi. Bu ajablanarli emas. Chunki limon tarkibida turli xil kislotalar mavjud bo'lib, ular nafaqat teri teshiklarini toraytiradi va qora nuqtalarni olib tashlaydi, balki husnbuzar hamda boshqa teri muammolarini ham oldini oladi. Lekin haddan oshib ketmang va ehtiyot bo'ling. Bu niqob nozik yoki quruq teriga mos kelmaydi. Agar teringiz juda sezuvchan yoki quruq bo'lsa, jo'xori uni, limon sharbati va oddiy yogurt oldingi retseptdagi kabi husnbuzarga qarshi samarali vosita bo'ladi. 2 osh qoshiq jo'xori unini 3 osh qoshiq yogurt va yarim limondan siqib olingan sharbat bilan aralashtiring. Tayyor niqobni burun sohasiga surting va 10 daqiqaga qoldiring. Shundan keyin niqobni suv bilan yuvib tashlang va namlovchi kremlardan foydalaning. Suli yormasi ko'plab yuz skrablarida mavjud va quruq teri uchun juda foydali. Yogurt esa terini quritmasdan silliqroq tozalashi uchun limonni muvofiqlashtiradi. Niqobni haftada bir marta qiling. Terini tozalashning yana bir qancha usullari mavjud. Ushbu mahsulotlarni sotib olishingiz shart emas. Ularni o'zingiz osongina uyda tayyorlashingiz mumkin. Sizga faqat asal, sut va biroz paxta kerak bo'ladi. 1 osh qoshiq asalni 1 choy qoshiq sut bilan aralashtiring. Aralashmani taxminan 5-10 soniya davomida mikroto'lqinli pechga qo'ying. Keyin uni oling va bo'tqaga aylangunicha aralashtiring. Massa haroratiga e'tibor berishni unutmang. U juda issiq bo'lmasligi kerak.
keyin burun sohasiga iliq mahsulotni surting va ustiga yumshoq paxta qo'ying. Sizning tozalovchi mahsulotingiz tayyor. Taxminan 15-20 daqiqa davomida burunda ushbu paxta bo'laklarini ushlab turing. Keyin ehtiyotkorlik bilan olib tashlang. Teridagi teshiklarni yopish uchun sovuq suv bilan yuvib tashlang. Yuzni tozalash uchun haftada bir marta ushbu protsedurani bajargan ma'qul. Bu usul barcha teri turlari uchun foydalidir. Siz dolchin va asaldan ham foydalanishingiz mumkin. Bu kombinatsiya qora nuqtalardan qutulishda tengi yo'q vosita. Retsept quyidagicha. Sizga biroz paxta, bir choy qoshiq asal va yana bir choy qoshiq dolchin kukuni kerak bo'ladi. Ularni aralashtirib, burningizga surting. Keyin paxtani ustiga qo'ying. Paxtalarni burunda 5-10 daqiqa qoldiring. Keyin uni olib tashlang va yuzingizni sovuq suv bilan yuving. Haftada bir marta takrorlang. Bu kombinatsiyada asal qora dog'larni samarali tozalash uchun javobgar. Dolchin esa terini silliqlashtiradi. Bu husnbuzardan xalos bo'lishni osonlashtiradi. Yuzingizni yuvgandan keyin terini albatta namlash kerakligini unutmang. Ko'k choy ham husnbuzar bilan kurashda yaxshi yordamchi bo'lishi mumkin. Skrabni tayyorlash uchun sizga 1 paket choy, stakanning 3dan 1 miqdorida suv va 3 osh qoshiq shakar kerak bo'ladi. Choy paketini stakandagi qaynoq suvga soling va suv iliq bo'lguncha stakanda qoldiring. Keyin bir piyola ichiga 2 osh qoshiq shakar va 1 osh qoshiq iliq ko'k choy quying. Hammasini aralashtiring. Yana 1 osh qoshiq shakar qo'shing va aralashtirishda davom eting. Oxiri skrab tayyor bo'ladi. Tayyor skrabni aylana harakatlar bilan burningizga shoshmasdan surting. Ko'z va burun teshigi atrofidagi joylardan ehtiyot bo'ling. Taxminan 10-15 daqiqa kuting va skrab quriy boshlaganini sezganingizda teri teshiklarini yopish va namlash uchun uni sovuq suv bilan yuvib tashlang. Ko'k choy terining yog'lanishini va yallig'lanishini kamaytiradi. Shuning uchun qora nuqtalarni yo'qotishda tengi yo'q vosita hisoblanadi. Biz barchamiz husnbuzar va qora nuqtalarsiz chiroyli porlayotgan tiniq teriga ega bo'lishni xohlaymiz. Lekin shuni yodda tutish kerakki, hech narsaga oson erishilmaydi. Husnbuzar bilan kurash jiddiy sa'y-harakatlardan tashqari muntazam amaliyotni talab qiladi. Sinab ko'rishingiz mumkin bo'lgan ko'p narsalar mavjud. Shuning uchun har doim o'zingizga vaqt ajrating va yangi narsalarni qo'llab ko'ring. Shu orqali siz teringizga nima yordam berishi va nima yordam bermasligini bilib olasiz. Jarayon davomida siz teringiz uchun mo'jizalar yaratadigan, uni toza, yangi va birinchi navbatda sog'lom qiladigan ko'plab usullarni topasiz. Bu sizning yuz teringizni tozalashda yordam beradi. Quyidagi sharhlarda o'z fikr va maslahatlaringiz bilan o'rtoqlashing. Like bosishni va videoni do'stlaringiz bilan baham ko'rishni unutmang.